Assalomu alaykum, Omad bozorining aziz obunachilari. Men sizlarga gibridga simentalni injig'idan, shoxli variantidan, ayoq qo'li butunidan. Yeyishi zo'r bo'lsa, shunaqa bo'lsak bo'lsin deganlarga. Janavorni oyoq qo'lini ham ko'ringlar. Mana shu bo'zayni ham bozorda akalar 40 million deyishyapti. Biz unaqa narx yo'q, bizda narxlar. 25 millionga aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana shuni ham 40 millionga berishmayapti bozorda akalar. 25 millionga qayerda bu akalar? Mana janavorni suykalarni qaranglar, joning sog' bo'gur. Joningdan qaranglar, joningdan. Joningdan deydi-yu. Bunaqasini topolmaysizlar akalar. Bozorda ham bunaqa bo'lsa kam. Janavorni yurishlarini qaranglar. Janavor. Yeyishi zo'r ekan akalar. Hozir bozordan keldi. Kecha uyga kelgan. Xaridordan olganmiz. Sinoqda bo'zay. Janavorni qaranglar akalar. 25 million ozgina xayri bor. Bemalol aloqaga qo'yasizlar. Akalar aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Qolgan dadam bilan kelishaverasizlar. Tarsas!